Hozir musulmonlar nima uchun dunyoda o'rni, hurmati qolmadi? Nimaga? Chunki musulmonlar zino qilyapti. Bemalol qilyapti, buni xijolat ham qilyotgani yo'q. Musulmonlar birovni oilasini buzyapti. Musulmonlar birovga tuhmat qilyapti. Musulmonlar yolg'on gapiryapti. Musulmonlar oldi berdilarda g'ayri dinlardan o'tib ketdi. Oldi berdilarda xiyonatda. Olgan narsasini bermaslik aldam qaldam tarozida uryapti musulmonlar. Musulmonlar ayoli ochiq sochiq yuribdi. Musulmonlar namoz o'qimayapti. Musulmonlar xudo buyurgan ishlarni qilmayapti va qaytarganidan ham qaytmayapti. To'y qilyapti, to'y to'yday bo'lsin deb aroq qo'yyapti, mas qilyapti, chunki pul sarqayapti. Shuning uchun ham musulmonlarning unaqa hurmati qolgani yo'q. Qolmayapti borgan. Farzandim Shohrujon, tug'ma yurak parog'i bilan tug'ilgan. Mana kecha operatsiya qildirtirdim. Mana biz bansada biz hozir. Mana. Yurtdoshlarimdan, saxovat insonlardan, sizlardan iltimos, mana shu farzandim uchun yordam so'rab chiqayapman sizlarga, muhtojligim uchun. Farzandim uchun yordam beringizlar. Iltimos, dori darmoniga yetmayapti. Dorilari uchun mana hozir operatsiyasi yaxshi o'tdi, Xudoga shukr. Faqat dorilar uchun yordam so'rab chiqayapman. Iltimos sizlardan.